Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoni siz ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Buxorodagi maktablarning birida bo'lib o'tgan so'nggi qo'ng'iroq bayramida o'quvchi maktab direktorining yuziga suv sepib yuborgan va u bu harakatini faxriy yorliq berilmaganligi bilan izohlagan va ushbu holatni muxbirimiz o'rgandi. Markaziy studiyaga ma'lumot berilishicha, o'quvchining onasi aynan ushbu maktabda pedagog bo'lib faoliyat yuritadi. Bayram tadbiri kunida barcha ustozlar yil yakunida amalga oshirilgan namunaviy ishlar uchun taqdirlanishgan. Ammo ular orasida 11-sinf bitiruvchisining onasi bo'lmagan. Bola shu kuni onasining faxriy yorliqqa munosib ko'rilmaganidan xafa bo'lgan. Amir прекрасный ребёнок, у них никогда с конфликтом с деревом. Вообще мы не ожидали даже вот на него даже мы подумать бы никогда не могли. Qachon u bolani ko'rsak, assalomu alaykum, qo'li ko'ksida, hamma bilan hurmat izzat bilan, direktor bilan. Lekin kechangi voqeadan keyin biz o'zimiz hammamiz hayratda qoldik, to'g'risida. Bitiruvchi sinf o'quvchisi esa holatga shunday izoh berdi. Я извинился. Инцидент произошел не из-за того, что я нуждаюсь в куске бумаги с похвалами. Я не нуждаюсь в дипломах. Hozirda holat bo'yicha o'quvchining ota-onasi bilan farzandining xatti-harakatlari yuzasidan Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Muhibalayeva Sherzod Shamsiyev Buxoro viloyatidan.